Bugun siz Allohdan nimadir so'rayapsiz-ku, u bo'lmayapti. Biling, Alloh sizni yaxshi ko'radi. Sizni doim Allohga duo qilishingizni Alloh istayapti. Va biling birodar, bugun duolaringiz ba'zi birisi ijobat bo'lmayapti-ku, xafa bo'lmang. Qiyomatda Alloh berayotgan va sizga tayyorlab qo'ygan ajrlardan xursand bo'lasiz. Shuning uchun birodar, birov bilan urushmang. Birov pulga, molga, mansabga, bir narsaga talashsa siz talashmang. Siz berib yuboring. Siz berib yuborganingiz evaziga Alloh sizga qanchadan qancha ko'p narsa berishligini qiyomatda ko'ramiz birodar. Shuning uchun kuyinmang. Siz uchun xafa bo'lmang. Ba'zi bir narsadan bugun qiyinchiligingiz yoki pulingizda, yoki badaningizda, yoki qalbingizda, yoki bir ishingizda bir muammo va u muammo bugun hal bo'lmayotgan bo'lsa, siz xafa bo'lmang. Xursand bo'ling.